Barcha ayollarimizni bahor bayrami bilan tabriklayman. Yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga kattakon rahmat aytaman. Qoidabuzarlikka bo'yicha ma'muriy bayonnoma tuzish emas. Sizlarni 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Mana bu sizga. Mana bu sizga. Doim yo'l harakat qoidalariga amal qiling. Yo'llaringiz ravon bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Qo'zaga qo'rqib ketdim, nimaga to'xtatdi ekan deb. Yo'l patrul xizmati xodimlari qoida buzsangiz to'xtatmaydi. Sizni tabriklash uchun ham to'xtatadi, xushyorlikka chaqirish uchun ham to'xtatadi. Jamoat xavfsizlik xizmati. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi. Shaxsiy tarkibi. Yurtimizdagi barcha xotin-qizlarni bayram bilan muborakbod etamiz.